Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlaringiz Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bugungi dasturimizni boshlashdan oldin bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lishingizni so'ragan holatda videoroliklarimizni boshlaymiz. O'zbek futbol yosh yulduzlaridan biri bo'lgan Abbosbek Fayzullayev Osiyo Kubogidan keyin SSK tarkibidagi ilk nazorat o'yinida g'alaba qozondi. SSK Turkiyadagi yig'in doirasida 6-chi o'yinda g'alaba qozondi. Abbosbek Fayzullayev Osiyo Kubogidagi so'nggi SSK jamoasining Turkiyaning Belek shahrida o'tkazayotgan yig'inlariga borib qo'shildi. Kecha SSK jamoasi Radina klubini yirik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Abbosbek Fayzullayev ushbu uchrashuvning 2-chi bo'limida maydonga tushdi va o'ziga yarasha xatti-harakatlari bilan ajralib turdi. O'zbekistonda qorga bo'langan futbol yarim soatdan 60 daqiqa davom etdi. Olimpik va Mashal kechagi sovuq va qorli ob-havoda 1 soat futbol o'ynashdi. Superligaga tayyorgarlik ko'rayotgan Olimpik jamoasi kecha Toshkentda Mashalga qarshi bahs olib bordi. Noqulay ob-havo sababli o'yindagi taymlar 30 daqiqadan bo'ldi. Uchrashuvda Mashal 1-0 hisobda g'alaba qozondi. O'yindagi yagona golni Anvar Murodov kiritdi. Neymar uzoq muddatli jarohatdan so'ng Al-Hilol mashg'ulotlariga qaytdi. Futbolchi hozirda tiklanish mashqlarini o'tkazmoqda. Al-Hilol klubi futbolchisi Neymar 14 fevral kuni uzoq muddatli jarohatidan so'ng Al-Hilol jamoasi mashg'ulotlariga qaytdi. Futbolchi ayni damda tiklanish mashqlarini o'tkazmoqda. Uning qachon maydonga qaytishi hozircha noma'lum. O'zi jahon futbolida Neymar jarohatlar sababli yulduzga aylangan desak ham bo'ladi. Nahotki shu xabarlar rost bo'lsa, Istiqlol bosh murabbiy Oston O'runov bizga kerak emas deb o'z fikrlarini bildirdi. O'zbekiston terma jamoasi yarim himoyasi Oston O'runov Persepolis bilan shartnoma tuzganidan xabaringiz bor. Eron nashrlarida Istiqlol klubi vitse-prezidenti Ali Xatir va bosh murabbiy Javod Nekunam o'rtasida tushunmovchilik paydo bo'ldi. Gap shundaki, Istiqlol ham O'runovga qiziqqan, ammo yakunda Oston Persepolisga o'tib ketdi. Ali Xatir vaziyatni qanday ta'rifladi? Bosh murabbiy Javod Nekunam menga shunday dedi: "O'runov bizga kerak emas. Agar u keladigan bo'lsa, Masharipov yoki Oston zaxirada qoladi. Nima uchun zaxira uchun pul sarflamoqchisiz?" Ali Xatir bosh murabbiyning bu gaplarni aytgan audiosini ommaga tarqatishga ham tayyorligini bildirgan. Ma'lumot uchun, yakunda Istiqlol Masharipov bilan Persepolis esa O'runov bilan shartnoma tuzadi. Nahotki ikki o'zbek futbolchilari bir jamoada shu darajada raqobatga ega bo'lsa. Ammo lekin biz ishonamizki, Oston O'runov va Jaloliddin Masharipovlar o'z faoliyati davomida arab klublarini hayratda qoldiradi degan umiddamiz. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham futbolchilarimiz faoliyatiga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.